Assalomu alaykum akalar, singlisizlar. Mana biz seximiz sotiladi bular. Charabuchi ishlab chiqqan robotlarimiz. Ba'da zakazga zaylatib sep beringlar deyilgan yangi yasalgan robotlarimiz. Ya'ni shunaqa turdagi xizmatlarimiz ham bor. Zaylatib chiroyli qilib sep beringlar desa, klientning talabiga qarab sep beramiz. Mana akalar, skameyka har turidan bor. Robot faqat zakazga zakaz olamiz, bozor ish qilinmaydi akalar. Har turdagi istaganingizdaqa o'zingiz rasmingiz chiqarib ham beraveramiz akalar. Skameyka tomi yopoqdan xari firmalarga bularimiz piltani ko'taradigan holatda yasalgan akalar. Bitta kachalaydi. Bitta perdelkaga robot olib sepib ham beramiz akalar. Shunaqa xizmatlarimiz bor. O'zimiz sexga olib kelib, kam ko'stini to'g'rilab sepib ham beramiz.